assalomu alaykum hurmatli azizlar kanalimiz kuzatib boruvchilari e'tiboringizga olti sotix yer maydoni uchun zamonaviy chiroyli bir bir qavatli uy proektini taqdim etaman demak ushbu uy proyektimiz ko'cha tomondan yigirma metr uzunligi olti metrn o'ttiz metrni tashkil qiladi ya'ni olti sotix maydonni tashkil qiladi demak ko'cha tomondan qaraganimizda chap tomonimizda darvozaxonani ko'rib turibmiz darvozaxonaning eni uch yarim metr uzunligi to'qqizu yigirma metrni tashkil qiladi demak ushbu darvozaxonadan kirganimizda uyimiz ikkita ustun bilan birgalikda tomi birgalikda yopiladi demak bu yerdan zinapoyadan ko'tarilamiz bu yerda ikkiga to'rt metr o'lchamida plastik akfa materiali bilan e, prixoжка o'ralib nima e, qilingan e, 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 bu yerda bemalol oyoq kiyim ust kiyimlarimizni joylashtirish uchun shkaflarimizni joylashtirishimiz mumkin hamda bu uy uyni ichki qismidan ham hovli tomondan ham chiroyli bir ko'rinish beradi demak e, prixoжкаdan kirganimizda ikkita baqali eshikdan kirganimizda uzun koridorni ko'rishimiz mumkin demak bu uyimiz do'stlar ko'rib turibsiz g simon shaklida proyekt qilingan koridorimiz ham shu g simon shaklida bo'lib jami koridorimizning maydoni yigirma yettiyu to'rt metr kvadratni tashkil qiladi demak koridordan to'g'ri to'g'riza kirganimizda birinchi katta zalimizni ko'rib turibmiz to'rtu qirqka yetti metr jami o'ttizu sakkiz metr kvadratni tashkil qiluvchi katta bir mehmonxona joylashgan va mehmonxonani yonida esa kattalar yotoqxonasi joylashgan to'rt metrga uchyu sakson metr jami o'n beshu yigirma metr kvadratni tashkil qiladi demak bu yerda de, ham kattalar uchun ham mehmonlar uchun xizmat qiladigan ikkiga ikki jami to'rt metr kvadratni tashkil qiluvchi umumiy sanuzelimiz joylashgan demak koridorimizni to'g'rayamizda esa ikkinchi mehmonxonamiz joylashgan oltiyu qirqga uch yu sakson metr jami yigirma to'rtu uch metr kvadratni tashkil qiladi bu yerda bemalol bitta mehmonxonada umumiy mehmonlar kelganda ayollar va erkaklarni alohida alohida kutib olishimiz uchun sharoit bemalol yetarli bo'ladi demak bu tomonda koridorga qarab yuramiz birinchi xonamiz детская xonamiz 4.5 ga 380 metr bu yerda bemor o'g'il bolalar uchun va keyingisi ham xuddi shu maydon kattaligida uch yuz saksonga to'rt yarim metrni tashkil qiladi bu yerda esa qizlar uchun yotoqxona qilib loyihalashtirsak bo'ladi buni ham koridor tomonga qaragan oynasi joylashtirilgan bemor xonani yorug'lik bilan ta'minlashimiz mumkin bo'ladi demak koridordan ikkita yotoqxonadan so'ng esa кухня stolовый joylashgan uch yuz saksonga besh metr jami o'n to'qqiz metr kvadratni tashkil qiladi bu yerda bemalol ayollarimiz pishir kuydir ovqatlarni qilib shu yerni o'zida oila a'zolari bemalol nonushta ovqatlanish sharoiti yetarli bo'ladi va oshxonamiz to'g'ri edi hovliga qaragan yana bir ikkitabaqali eshik joylashtirilgan bu yerda bemalol hovlimiz juda ham katta maydonni tashkil qiladi hovlii to'g'rayidan bemalol bеsедka yoki bo'lmasa bir ovqatlanish uchun barcha sharoitlar hovlida o'zida ham qiladigan bo'lsak oshxonadan bemalol xizmat ko'rsatish uchun eshik qoldirilgan demak koridorimiz so'ngida esa umumiy katta bir sanuzelimiz joylashgan uch metrga uch metr jami to'qqiz metr, metr kvadratni tashkil qiluvchi sanuzelimiz joylashgan bu yerda bemalol katta maydon bo'lganligi uchun kir yuvish va boshqa bir nimalarimiz ham joylashtirib shu yerni o'zida bir xizmat ko'rsatish imkoni mavjud bo'ladi sanuзelimiz so'ngida esa katelimiz joylashgan bu yerda umumiy uyimizning isitish tizimlarini shu yerda joylashtirsak bo'ladi ikkiyu to'rtga uch metr jami yettiyu ikki metr kvadratni tashkil qiladi katel xonamizga eshikni bu tomondan ham ochsak bo'ladi chunki bu tomonimizda ham o'ttiz sotix yer maydoni bo'lganligi uchun to'rt yarim metr maydon qolmoqda jami uyimizning uzunligi yigirma besh yarim metrni tashkil qilsa bu tomonda yana to'rt yarim metr maydon qolmoqda bu yerda bemalol yozgi oshxonani joylashtirishimiz mumkin va yozgi hojatxona санузел joylashtirishimiz mumkin bo'ladi aziz do'stlar ushbu uy proyektimiz ham sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa bizni kanalimizdan yiroqlashmang komentariyada o'z fikringizni qoldiring e'tiboringiz uchun hammaga kattakon rahmat